Assalomu alaykum, mani hurmatli muxlislarim, kuzatuvchilarim, hammangizga kattakon rahmat. Mana man haqimda kichkinagina qisqa filmni ko'rib, hammangni kommentariyalarni o'qib, yani даже layk bosmoqqa успеть etmayapman. Shu darajada ko'payib ketdi. Yana hammasi samimiy tilaklar. Kattakon rahmat. Ma'no bilan bo'lsangizlar, Xudoyim sizlarga ikki barobar etib qaytarg'ay yaxshiliklaringizni. Yana hamma yozibdi, прическа ngizga yarashgan deb. Yani даже kecha kuyda ko'rsalar ham aktrisalarga o'xshab qolibsiz, европейский qizlarga o'xshab qolibsiz deb yozibdilar. Shuning uchun hammangizga kattakon rahmat, mani поддержка qilib turganlaringiz uchun.